Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Roundup Starter kitobimizdan mavzularimizni davom ettiramiz. Biz oldingi 3 ta darsimizda to be mavzusini 3 ta shaklini, darak, inkor va so'roq shakllarini ko'rib chiqdik. Endi bevosita mashqlarga qaytamiz. Demak, mashqlarda qanday bajariladi, qaysi holatda to'g'ri, qaysi holatda xato bo'ladi, bularni ko'rib chiqamiz. Demak, birinchisi rasmni ozgina o'rganamiz. Demak, look, it's a present for you deyapti. Qarang, bu siz uchun sovg'a deyapti. Mana bu bola. Mana bu qizga aytayapti. Demak, itga qaysi to be to'g'ri keladi? It is. Bu siz uchun sovg'a deyapti. Demak, is the kitten. Bu mushukchami deyapti. Demak, savol shaklini yasashda itdan oldiga is olib o'tardik. Esinglarda bo'lsa, savol shaklini yasashda mana bu yerda is egidan oldinga, ya'ni to be ni o'tkazgandik. Mana bu yerda hammasiga you'dan oldinga arni yoki they'dan oldinga arni o'tkazgandik. Xo'p, bu holatda ham demak is the kitten deyapti. Mushukchami deyapti. No, it isn't a kitten. Yo'q, mushukcha emas, it's a spider. Bu o'rgimchak deyapti. You're silly deyapti. Sen ahmoqsan deyapti. Bu holatda mana bunda he is funny, bu aytayapti. U kulgili, mana bu bolacha, mana bu yigitga qarab u kulgili deyapti. Ikkinchi rasmda bo'lsa, she's angry deyapti. Uni jahli chiqyapti deyapti. Tushunarli-a? Buni audiodan 27-audiodan eshitib olasizlar. Demak, o'tgan darsda, darsimiz mobaynida shu joydan aytish esimdan chiqib ketdi. Short formini faqat biz negativ shaklnikini ko'rdik. Demak, darak shaklinikini demak ko'rmabmiz. Demak, I am degani men degani va buni qisqartmasi mana bunday I'm yoziladi. I bilan am qo'shilib ketadi. You are niki your bo'ladi. He is niki his, she is niki she's, it is niki its, we are niki we're, you are niki your, they are niki their bo'lib ketadi. Xo'p, I am not, I'm not, you are not, you aren't, he is not, he isn't, she isn't. Bularni demak mana bu oxirgi darsimizda ko'rdik. Qisqartma shaklarini mana bu yerda o'tdik. Xo'p. Endi bularda esinglarda bo'lsa, demak, birinchi mashq write as in the example. Namunadek qilib yozing deyapti. Demak, to be'lar qo'yib chiqarkanmiz long formiga uzun shakli, short formiga qisqa shaklni yozar ekanmiz. Mana they'ga mana birinchisini ko'ramiz. It is a doll deyapti. U qo'g'irchoq deyapti. Itga is olyapti. Xo'p, endi buni qisqartma shaklda itga apostrof s qo'yapti. Its qilib. Buni qayerdan olyapti? Mana bu jadvaldan. Xo'p, mana bu jadvaldan va short formi mana bu jadvaldan olamiz. Mana bu yerda it is, buni short formi its bo'lyapti. Xuddi shunday qilib bajaramiz. Xo'p, ikkinchisi fill in deyapti. To'ldiring. Am is or are. Am is yoki are ni qo'yishimiz kerak ekan. I demak I ga qaysi to be to'g'ri keladi? Juda ham to'g'ri. Am I am a dancer. Men raqqosman. Endi bu qiz bola aytayapti, men raqqosaman deyapti. And you ga qaysi to be tushadi? Are tushadi. You are a singer. Men raqqosaman, sen qo'shiqchisan deb mana bu qiz aytayapti ekan. Xo'p, qolganini ham xuddi shu usulda bajaramiz. Xo'p, endi mana bu 5-sida juda ham yo'q, 5-sida emas ekan. Qaysi birida? Menimcha bu yerda yo'q ekan, kelinglar shuni mana bu yerda tushuntirib qo'yaman. Shunaqa holat kelib qolsa qiynalmaysizlar. Masalan, biz I ga nima olgandik? I ga am to be ni olgandik. You gachi? You ga are ni olgandik, to'g'rimi? They gachi? They ga ham are olamiz. Juda ham to'g'ri. Endi qarang. Sen va men kelib qolsa-chi, you and I. Sen va men degani. Demak, I ga am olib qo'yamizmi shu holatda? Am? Yo'q, bu xato hisoblanadi. To'g'ri, I ga am olamiz. Lekin bu yerda faqatgina I emasda, you and I, sen va men. Sen va men ikkalasi nimaga to'g'ri keladi? U qavsda yozib qo'yaman, barobar they ga to'g'ri keladi. They ga to'g'ri kelganligi uchun bunga nima olishimiz kerak ekan? Are olamiz. You and
I are bo'ladi. Masalan, sen va men do'stlarmiz demoqchi bo'lsak, friends. You and I are friends. Mana bu yerga am qo'ya olmaymiz. Mana bu yerga am qo'ysak xato bo'lib qoladi. Tushundinglar a? Demak, are to'g'ri bo'lar ekan. Sababini tushungan bo'lsak kerak. You and I bu ingliz tilida sen va men. Theyga emas, we ga to'g'ri keladi, uzr. We, biz. Baribir bu yerda bizga ham nima olganmiz? We ga ham are olganmiz. We ga are. You and I degani sen va men degani bu biz degani bizga to'g'ri kelganligi uchun bizlar do'stlarmiz, we are friends. Xo'p, davom etamiz. Mana shularni ham bajarib qo'yasizlar. Xo'p, match columns A with column B. Demak, A ustuni bilan B ustunni demak moslashtirib chiqishimiz kerak. Then write sentences. Demak, keyin gaplarni mana bu bo'sh joylarga yozishimiz kerak ekan. A ustunida I am deyapti. Men deyapti-da, to'g'ri qayerga ketyapti? A pupil. Men o'quvchiman deyapti-da, mana bu yerga yozib qo'yapti. Xo'p, endi ikkinchisida he is deydi. He is degani bu o'g'il bola. Demak, bu yerda katta ehtimol bilan Jimga qarab ketyapti. U Jim o'g'il bola. Xo'p, it is. Demak, it is predmet yoki hayvon yoki jonsiz narsa. Demak, undan jonsiz predmetni topamiz. Qaysiligini o'zingizlar topasizlar. Mayli, men uni sizlarga bajarib bermayman. Umumiy bittasini tushuntirib berdim. Xo'p. Keyingisi. Demak, fill in deyapti. To'ldirar ekanmiz. Apostrophe am, not, isn't or aren't. Demak, inkor shaklida to'ldirishimiz kerak. Mana I kelsa not bilan tugayapti. Mana qisqartma shaklini qo'yar ekanmiz hammasiga. Xo'p, you ga nima tushadi? You ga aren't tushadi. Buni darslarimiz davomida ko'rdik. We ga demak, bunga ham aren't tushadi. Demak, xuddi shunday qilib buni ham to'ldirib chiqamiz. Xo'p. Keyingisi fill in the pronoun. Demak, mana bu pronounlarni qo'yib chiqishimiz kerak ekan. Hammasini qo'yar ekanmiz. Demak, bu yerda darak shakl bo'lishi ham mumkin ekan, inkor shakli ham bo'lishi mumkin ekan. Xo'p, rasmga qarab, demak biz fikrlaymiz. Demak, bu kim o'zi? Birinchi rasmga qaraymiz. Bu ashulachi, qo'shiqchi, to'g'rimi? Demak, gapda nima deb qo'ydi? Policeman deyapti. Bu politsiyachi-ku, politsiyachi emas-ku, to'g'rimi? Demak, shu holatda u politsiyachi emas. Ya'ni buni biz bilamiz, kasblarda ishlatdik-ku. Sizlardan kasblarni aytishda ishlatgandik. Mana ikkinchisi turibdi. Kasblarni aytishda ishlatar ekanmiz va uni inkor shakli ekan. Xo'p, inkor shakli. Demak, u politsiyachi emas. Deyish uchun he isn't a policeman. U politsiyachi emas. He is a singer. U qo'shiqchi. Xo'p. Mana bu rasmga qaraymiz. Bu kim? Shifokor, to'g'rimi? Mana bu yerga bizga nima deb qo'yibdi? Teacher, o'qituvchi deb qo'yibdi. Endi bu o'qituvchi emas deyishimiz kerak ekan. Bu yerda I am turibdi ekan. Juda ham chalg'itadigan narsa ekan. Demak, men o'qituvchi emasman, men shifokorman deb yozishimiz kerak ekan. Demak, bu yerga I am not deymiz. Demak, mana buni qisqartmasdan foydalanar ekanmiz. Demak, apostrof turib, demak, not qo'yib qo'yamiz. Mana bu ruchkada yozish ozgina noqulay, shuning uchun hatto kamchiliklarga uzr so'rayman. Demak, I'm not a teacher. Men o'qituvchi emasman. I'm a doctor deyapti. Xo'p, bu kim? Bu nima deydi? Uchuvchi. Mana bu postman deb qo'ydi. Pochtalyon deb qo'ydi. Demak, u pochtalyon emas. U uchuvchi deymiz. Bu yerga demak, o't o'chiruvchilar deb qo'yibdi, firefighters. Bu yerda rasmda kim turibdi? Politsiya xodimlari turibdi. Demak, bunda ham ular o't o'chiruvchilar emas, ular politsiya xodimlari deymiz. Bu yerda ham xuddi shunday qilib qolgan hammasini demak to'g'rilab ko'rib chiqamiz. Xo'p, keyin demak fill in deyapti, to'ldirar ekanmiz. Am, is or are. Demak, savol shakli ekan. Am, is, are ni qo'yishimiz kerak ekan. Bunga egalariga qarab chiqamiz. He ga, they ga, I ga qarab, to be lar qaysi to'g'ri kelsa, egadan oldiga o'tkazib qo'yamiz. Xo'p, buni ko'rdik sizlar bilan. Savol shakli va short answers. Demak, qisqa javoblar degani bu. Qisqa javoblarni ham ko'rdik. Demak, answer the questions using short answers. Demak, qisqa javoblarni ishlatib, savolga javob berishimiz kerak ekan.
Demak, mana birinchisini qaraymiz. Bu bola 4 ning ustidan 10 yosh turibdi. Demak, bu bola 10 yosh ekan. Demak, is he 7 deyapti. Savol shakli. U 7 yoshdami? Demak, yo'q. No deymiz va egani qo'yamiz. He, demak, isn't. No, he isn't. Demak, are they babies deyapti. Ular chaqaloqlarmi deyapti. Chaqaloqlar. Demak, nima deymiz? Yes. Yes. Yes, they. Mana bu ikkalasi o'rni almashib qoladi qisqasi. Bunda jichi yozish noqulay bolalar, uzr so'rayman buning uchun. Yes, they are bo'ladi. Ha, ular chaqaloqlar degani. Demak, is he a firefighter? U o't o'chiruvchimi? Demak, o't o'chiruvchi ham to'g'ri. Demak, nima deymiz? Yes deymizda mana bu ikkalasi ham almashib qoladi. Qolganlari ham xuddi shunaqa. Demak, yo'q bo'lsa no, it isn't yoki no he isn't yoki no she isn't. Demak, egasiga qarab qo'yaveramiz. Demak, savollarga javob bering. Answer the questions. Demak, bizga savol beryapti. Are they mechanics? Ular mexaniklarmi? No, they aren't. Yo'q, unaqa emas. Ular kim ekan? Ular o't o'chiruvchilar. Mana bu qarasa o't o'chiruvchilar ekan. Shuning uchun they are firefighters deymiz. Xo'p, ikkinchisida is he a postman deyapti. U pochtalyonmi? Yo'q, u pochtalyon emas. Mana shuni bu yerga yozib beraman. Bizga savol beryapti. Is he a postman? U pochtalyonmi deyapti. Bitta m ko'payib ketib qoldi. Is he a postman? U pochtalyonmi? Qaraymiz. U pochtalyon emas. U kim? U pilot, uchuvchi. Nima deymiz? Birinchi no deymiz, yo'q deymiz. No, he isn't. No, he isn't deymiz. Yo'q, u pochtalyon emas degani. U kim u? He is. Biz qisqartma shaklidan foydalanamiz. He is a pilot. U uchuvchi deb yozishimiz kerak ekan. Demak, is she a dancer? U raqqosami deyapti. Raqqos emas, bu ashula aytyapti. Nima deymiz? Demak, keyingisida. Demak, is she a dancer deyapti. U raqqosami? No, she isn't. Yo'q, raqqos emas. Kim unda? Virgul qo'yib qo'yamiz. Faqat yozmada virgul bo'ladi xolos. Qolgan payt endi og'zakida virgul qo'ya olmaymiz-ku. U kim o'zi? Demak, she is a singer bo'ladi. U qo'shiqchi. Demak, qolganini ham xuddi shu usulda bajaramiz bolalar. Xo'p, bu audio ekan. Audioni eshitamizda emizarni qo'yamiz. Listen and check. Keyin eshitib tekshiramiz. Birinchi nima qilar ekanmiz? Emizarni qo'yib olar ekanmiz. Emizarni qo'yib turib, keyin audioga o'tamiz. Audiodan eshitib turib tekshiramiz. Xatolarimizni to'g'ri bo'lsa, to'g'ri qilib ketamiz. Xo'p, demak bu bizga hozircha kerak emas. Xo'p, writing activity. Demak, yozib qo'yamiz. A short text about you and your family. O'zingiz va oilangiz haqida qisqa matn yozing deyapti. Use the text in the example 9 as a model. Demak, 9-mashqni demak model sifatida foydalanib yozishimiz kerak. 9-si qayerda berildi? Xo'p, 9-si mana buni bajarganimizdan so'ng xuddi shuni o'zimizga moslar ekanmiz. Xo'p. Demak, progress cheklarni ham bajarib olamiz. Rasmga qarab turib, demak, match the words with the pictures. Demak, rasm bilan so'zlarni moslashimiz kerak ekan. Mana I deyapti. I bu yerda qaysi biri I'ni ifodalayapti? Bir, to'g'ri. Demak, qo'lini o'ziga qarshilatib I deb turibdi, men deb turibdi. He deyapti. He degani o'g'il bola edi. Mana bu to'g'ri keladi. Demak, A javob to'g'ri keladi. Qolganini ham xuddi shu usulda qo'yib chiqamiz. Read and circle. O'qing va doiraga oling deyapti. I ga M to'g'ri keladimi, R mi? M to'g'ri keladi. I am 5. Men 5 yoshdaman. Itga nima to'g'ri keladi? R to'g'ri keladi, to'g'rimi? Juda ham xato. Demak, is to'g'ri keladi. Demak, it's a bird deyapti. Bu qush deyapti. Chiziqlar ko'payib ketib qoldi. Xo'p. It is a bird. U qush.
va hokazo. Xo'p, write the sentences as in the example. Namunadek gaplarni yozing deyapti. She debdi-da, nurse debdi. U debdi, hamshira debdi. Endi biz grammatik qoidaga asoslanib, u hamshira deyishimiz kerak ekan. She is a nurse. Demak, it debdi, not apple debdi. U olma emas demoqchi ekan. Buni ham bajarib beraman sizlarga. Hop. It debdi-da, not apple debdi. Demak, biz nima deyishimiz kerak? It deb olamiz. Itga mos to be qo'yamiz, is. Endi not deb qo'yibdi. Endi biz inkor shaklini yasashimiz kerak ekan. It is not. It isn't deymiz. Demak, apple ga article qo'yamiz. An apple. It is not an apple. U olma emas. Xo'p. Demak, bunisida savol shakli ekan. E'tibor beringlar. Savol shakliga so'roq qo'yib qo'yibdi. He debdi-da, teacher debdi. Xo'p. He debdi. Xo'p, bunday qilib turib teacher deyapti. Demak, katta ehtimol bilan o'qituvchimi deb so'ramoqchi-da. Demak, he ga qaysi to be to'g'ri keladi? Is to'g'ri keladi. Endi he deymiz. Is he a teacher? O'qituvchimi degani. Va so'roq qo'yib qo'yamiz. Xuddi shu usulda bajaramiz. Xo'p, write the sentences as in the example. Demak, namunadek qilib yozishimiz kerak ekan. Anna is a singer. Anna qo'shiqchi deyapti. Demak, Anna bu yerda she ga to'g'ri kelyapti. Qolgani o'zgarmayapti. Tomni o'zgartiramiz. Tom is a teacher deyapti, to'g'rimi? Tom is a teacher. Endi Tomni biz nimaga o'zgartiramiz? Tom bizda o'g'il bola. He is a teacher ga o'zgartiramiz. Is a teacher. Bo'ldi. Qolganini ham endi bu yerda Mark and Alice deyapti. Mark and Alice bu ingliz tilida ular degan so'zga to'g'ri keladi. They. Qolganini bajaramiz shunday qilib. Xo'p, demak 29-audio 5-mashq listening ekan. Xo'p, eshitamiz va eshitgan so'zimizga tik, ya'ni galichcha qo'yishimiz kerak ekan mana bunaqa. Xo'p, bu yerda how old is Ellie deyapti. Demak, Ellie necha yoshda deyapti. Demak, 7 yoshdami deydi? Yo'q deydi. 9 yoshdami deydi? Yo'q deydi. 8 yoshdamisiz? Ha, 8 yoshda deydi. Demak, shunaqa paytda biz galichcha qo'yib ketarkanmiz. Demak, what's Mike's job deyapti. Mike'ning kasbi nima deyapti. Demak, o't o'chiruvchimi, politsiya xodimimi yoki uchuvchimi deb so'raydi. Qaysidir bittasiga ha, shunaqa deydi. Xo'p, qolganlarni ham shunaqa bajaramiz. Keyingi song. Buni yodlab olamiz bolalar. Chunki har bir yodlanayotgan song bizni ingliz tilimizda o'zgartirishga albatta yordam beradi. Agar yordam bermaganda edi, bularni qo'ymasdi. Bular bizni boshlang'ich bilimlarimiz uchun juda ham mos va juda ham foydali. Demak, mana shu yerda tugar ekan. Demak, vazifalar bajarib, tushunmagan joyingizni albatta kommentariyada qoldiring. Fikrlaringizni qoldiring. Kanalga obuna bo'ling. Like bosish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar.